Internetga kirdingiz daromad qilish uchun avval ishlab turgan haqiqiy tizimni topish kerak va bu tizimda haqiqatdan daromad qilayotgan kishilar bilan tanishish kerak va do'stlashish kerak. Ishlab turgan katta jamoani kuzatib topish kerak. Ana shunday ishlab turgan katta jamoa onlayn biznes bizda bor. Bizda o'rgatuvchi ustozlar ham bor va sizni muvaffaqiyatli daromad qilishingiz uchun biz oldindan bepul o'rgatamiz. Keyin albatta bir marta biznes joy sotib olasiz, ikki qadamdan keyin esa o'sha sotib olgan pulingizni ham chiqarib olasiz. Keyin umuman boshqa pul ishlatmaysiz. Bir umr 100% faqat daromad qilasiz. Qiziqmi? Marhamat. Profilda telefon raqamim, Telegram личка m. Men bilan bog'laning, kommentariyada ham telefon raqamimni yozyapman. Marhamat.